Бүгін Өзбекистан Республикасы президенті Құралы күшілер Али баш командоны Шавкат Мирзияев Давлет Хафсілік Қызматының қарби талым муасысалары фаалияты білен танышты. Davlatimiz rahbarining 2019-yil 28-iyundagi qarorida o'smirlarni harbiy va vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, mamlakatimiz qurolli kuchlari va davlat xizmati uchun kadrlar tayyorlash bo'yicha yangi tizim belgilangan edi. Unga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati va Milliy gvardiya tarkibida Temurbeklar maktabi harbiy akademik litseylari tashkil etildi. Xususan poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Davlat xavfsizlik xizmatiga qarashli Temurbeklar maktabining yangi binosi boshqalarga namuna bo'la oladi. Ushbu muassasaga tashrif chog'ida prezidentimizga harbiy akademik litseydagi o'qitish tizimi haqida ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari 2020-yil oktyabrda bu yerga kelganida hamda xavfsizlik kengashining o'tgan yilgi yig'ilishida harbiy ta'limni takomillashtirish, yoshlarni yurtimiz tarixi va bobolarimiz jasorati asosida vatanparvar etib tarbiyalash bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Temurbeklar maktabida o'qish mana shunday tashkil etilgan. Buning uchun 5 ta, ya'ni aniq fanlar, ijtimoiy gumanitar fanlar, xorijiy tillar, psixologiya va tarbiya fanlari hamda kasbiy amaliy fanlar kafedralari ochilgan. Ularga yuqori malakali pedagoglar ochiq tanlov asosida qabul qilingan. Tarix fani va xorijiy tillarga ixtisoslashgan litsey o'quvchilari orasida o'qishga bo'lgan ishtiyoq juda baland. Joriy o'quv yilida 5600 nafar yoshlardan eng bilimli 100 nafari saralab olindi. Ya'ni bir o'ringa 56 nafar talabgor to'g'ri keldi. Ta'lim muassasasida bugungi kunda 220 nafar o'quvchi saboq olmoqda. Qayd etish kerak, mazkur ta'lim maskani barcha zamonaviy talablar asosida jihozlangan. Prezident lingafon, psixodiagnostika va ma'naviyat xonalarini kirib ko'rdi. Ma'lumki, har qanday faoliyatning asosi bilim. Bunda esa ulug' ajdodlarning bosib o'tgan yo'lini, tajribasini o'rganish avlodlarni muvaffaqiyat sari yetaklaydi. Shu maqsadda mazkur harbiy akademik litseyda ulug' sarkarda bobomiz Amir Temur merosini o'rganish markazi ham tashkil etilgan. Davlatimiz rahbari ushbu markazda o'quvchilar bilan suhbatlashdi. Men har safar chiqqanda aytaman, suvda cho'kmaydi, olovda yonmaydi. Bitta narsa bor. Faqat bilimlar. Kimdir sizlarni yomon ko'rish mumkin. Kimdir sizlarni yoqtirmashi mumkin. Bilim bilan shunday tayyor o'tirsalaring, baribir kelajakda sizlar boshqarasizlar O'zbekiston. Sizlarga men ishonaman. Amir Temur bobomizni ruhlari sizlarga madadkor bo'lib, jonajon vatanimizga yetib, posbon bo'lib yetasizlar. Akademiya Temurbeklar maktabini rahbariyati bilan birga yilda bir marta shu ma'naviyat bo'yicha respublika ko'rib tanlovini o'tkazishimiz kerak. Bular asos bo'lishi kerak. Bular hammaga namuna bo'lishi kerak. Vatanparvarlik ruhi qanday bo'ladi? Kitoblarni qanday o'qishimiz, o'zimizni tariximizni anglashimiz, bularda imkoniyati bor, bularda amaliyoti bor. Lekin bu respublika ko'rib tanlov butun Mudofaa vazirligiga, Milliy gvardiyaga, umuman xalq ta'lim vazirligiga ham bir o'rnak bo'lsa-da, keyin shuni metodik qo'llanma qilsak-da, sekin-sekin amalda shu qo'llanma o'zini ta'sirini bularni yoshiga biz bitta qo'llanma qilamizda kattalarga ham, oliygohga ham bir, kichkinalarga ham bir xil qilamiz. Yoki mana shu Temurbeklar maktabiga, Temurbeklar maktabiga qo'llanma boshqacha bo'lishi kerak. Har bitta mana shu Temurbeklar maktabi bilan musobaqa bo'lib, tariximizni o'rgatiraversa, qilgan narsalarimizni amaliyotda qo'llarkan bo'ladi. Men maktablarni bekorga tashlaganim yo'q. Bu ma'naviyat maktabi, ma'rifat maktabi, vatanparvarlik maktabi. Har bitta tuzukni ilmiy asoslar bersak agar, qaysi darajada qanday amaliyotda biz tadbiq etamiz. Shuni o'zi ham ularga juda katta yo'l yo'riq bo'ladi. Metodik qo'llanma bo'lish kerak har bir yo'nalish bo'yicha. Amir Temur bobomiz tuzuklarini agar bittaginasini o'rgatib olsak, uni ongi o'zgaradi. Bobomizga munosib bo'lishi. Eng katta narsa chiroyli binoda emas, muallimda, tarbiyada, bilimda. Mana shunday ilg'or maktabda o'qiyotganingiz bilan sizlarni, ota-onalaringizni tabriklayman. Sizlar yangi O'zbekistonning qanotisizlar. Bu qanotlar nima bilan kuchli bo'ladi? Bilim bilan. Kamida 2-3 tilni, aniq fanlarni va tariximizni mukammal bilishingiz kerak. Mana bu maktabda psixologiya fanini ham kiritdik. Uni ham yaxshi o'rganing. Sizlarda hamma imkoniyat bor dedi davlatimiz rahbari. Bu litseyga kelgach, ingliz tiliga qiziqishlarim yanada ortdi. Tayyorlanib, IELTS xalqaro sertifikatiga ega bo'ldim. Hozirgi kunda rus va ingliz tilini mukammal bilaman. Turk tilini o'rganmoqdaman. Men o'zimga bitta maqsad qilib olganman, o'zimni shiorim bor. Tinchlik uchun kurashga yetadi kuchim, muqaddas vatan qo'riqlash burchim shiori ostida oldimga qo'ygan maqsadlarimga olg'a va olg'a intilaman. Bizga shuncha sharoitlar yaratildi, prezidentimiz tomonidan zamonaviy jihozlar, texnologiyalar bilan ta'minlab berdilar. Vatan oldida, prezidentim oldida burchimni ado etish uchun o'zimni oldimga qo'ygan maqsadlarimni hammasiga erishaman va
Келешекте өз кәсібімді фидаи жанкүйер қадам болушқа вәде беремін. Келешекте алдыңғы қойған мақсатым Дәулет қауіпсіздік қызметі академиясын кіріп, бітіргеч Өзбекстан Республикасына садақат билан қызмет қилиш. Академик лицейімізде хорижи тілләр хам оқытылышы йолға қойылған. Оқушыларымыз өз иқтидорларыға көрі икінчи хорижи тілләрін таңлап оқышады. Хорижи тілләрімізден бұлар Қытай тілі, араб тілі, француз тілі, неміс тілі, асосан роман ва герман тілләр ва шарх тілләрі. Шарх тілләрі ва роман герман тілләрін оқытыш жарайонида олий таълим муассасалари билан ҳамкорликда иш олиб борамиз. Шарқшунослик университети, Жаҳон тиллари университети ва албатта Алишер Навой номидаги Ўзбек тили ва адабиёти университети профессор томонидан жалб қилинишган дарсларимизга. Ҳозирги кунда 16 та ўқувчимиз халқаро IELTS сертификатига имтиҳон топшириб, сертификатга эга бўлишди. Феврал ойида yana 16 та ўқувчимиз ўйхатдан ўтиб, тайёрланиб келмоқдалар шу сертификатни қўлга киритиш учун. Шу ерда видеоконференция орқали Ташкент, Нукус, Фарғона ва Шахрисаби шаҳарлардаги Тимурбеклар мактаби ўқувчилари билан мулоқот бўлиб ўтди. Давлатимиз раҳбари лицей кутубхонасини ҳам кириб кўрди. У ерда китоб ўқиб ўтирган йигитлар таълим масканида яратилган шароитлар, ўқувчилар ўртасидаги дўстона муҳит ҳақида сўзлаб берди. Улар орасида меҳрибонлик уйлари тарбиялануvchilar ҳам бор. Мамлакатимизда ҳеч бир бола эътибордан четда қолмайди. Ҳаммасининг ривожланиши учун шароит яратяпмиз. Фақат қайси ёш ўзини қийнаб, вақтини бекор ўтказмай, кўпроқ билим олса, келажакда муваффақиятга эришади. Ҳамма буюклик ниятдан келади, меҳнатдан келади, деди президентимиз. Bu yerdagi o'quv binosi, sport zali, yotoqxona, oshxona, tibbiy xizmat markazida eng zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Shuningdek, majmua harbiy mashg'ulotlar maydoni, stadion, suv havzasi, avtodrom va platsini o'z ichiga olgan. Gapni ochig'i bugun mana shu maktab ochilishida prezidentimizning ishtirok etganlari, har bir mutaxassis bilan gaplashib chiqdilar-da, men kuzatdim. Nima taklif bor? Qanday qilsak yana olg'a ketamiz? Faqat yaxshilik bo'lish kerak. Degan ma'nodagi juda ko'p suhbatlarni eshitdim. Hattoki prezident mana shu maktab o'quvchilari yotishda yostiqlari qanaqaligini ham ko'rdilar. Bugun bu yerda katta bir masala qo'yildi. Albatta bu harbiy maktab. Lekin hamma narsaning asosi bilim ekanligi, hamma narsaning asosi ma'naviyat ekanligi va ma'naviyat bo'lish kerakligini juda katta urg'ulab gapirdilar muhtaram prezidentimiz. Haqiqatda ham hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin ma'naviyat bo'lmasa, agar odamda bilim bo'lmasa, u ko'p narsaga erisha olmaydi. Shuning uchun ham o'sha o'quvchilarning ko'p o'qishlari kerakligi, ko'p bilimlar olish kerakligi. Ayniqsa bir o'quvchi bilan suhbatlashayotgan vaqtlarda o'sha aytdilarki, shu 1-sinfdan 9-sinfgacha agar qaytadan o'qisangiz nima qilgan bo'lardingiz degan savol berdi. Bu savollarni bittasi. Shunda albatta til o'rganardim men. Afsuski vaqtim bekor o'tgan ekan dedi haligi o'quvchi. Bunday qargan paytda men o'zim o'yladimki, o'zimizga ham tegishli bu gap. Bu suhbat samimiy bir ruhda o'tdi. Hech kimni esdan chiqmaydigan ajoyib bir uchrashuv bo'ldi. Bizni avlodlarimiz juda baxtli ekan. Ularning peshonalari yorug' ekan. Amir Temur singari bobolari bor. Mehribon yurtboshlari ham bor. Shuning uchun ko'zlangan niyatlar hammasi amalga oshadi deb o'ylayman. Amir Temur tuzuklari. Biz tuzuklarni nimaga o'rganishimiz kerak? Nima uchun aynan prezidentimiz bunga juda katta e'tibor qaratilyaptilar? Chunki aynan ana shu davlatchilikni asosi, davlatchilikni qudrati, davlatchilikni adolati, davlatchilikni yuksalishi mana shu tuzuklarni mohiyatida mujassam. Ana shu nuqtai nazardan davlat rahbari aytdilarki, biz bu ta'lim muassasalarida o'qiyotgan farzandlarimizga nafaqat bu tuzuklarni o'qitishimiz, anglatishimiz, balki bu tuzuklarni hayotda ham qo'llay bilishga ham o'rgatishimiz kerak degan fikrlarga ham alohida e'tibor qaratdilar. Bu joy bir ma'naviy nuqtai nazardan ham ta'lim muassasasini demak asosida barcha Temurbeklar maktablari o'rtasida aynan ana shu ma'naviy bir yetuklikni tarix, umuman ajdodlarimiz merosi bilan bog'liq bilimlarni mustahkamlashga qaratilgan alohida bir tanlovlar tashkil qilish va mana shu jarayonni tahlil qilgan holda bu yerda o'qiyotgan o'quvchilarni yoshi, ruhiy holati, psixologiyasidan kelib chiqib
alohida bir qo'llanmalar, dasturlar yaratish bo'yicha vazifalarini berdilar. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Davlat xavfsizlik xizmati akademiyasi faoliyati bilan ham tanishdi.